Assalomu alaykum, yurtimiz kuzatuvchilari. Xudo xohlasa, bizga yangicha turdagi Rudi firmamizga tegishli 5,5 kilovatli движок larimiz yetib kelgan. Ko'rishlar mumkin, bunimiz garantiyalar bilan qilib beramiz 6 oy. Bundan tashqari bunimiz sifatlari va narxlari bo'yicha bugun tanishtirib o'tib ketamiz. Xo'p, akalar, bunimiz Rudi firmamizga tegishli 5,5 kilovatli движок imiz bo'lib, akalar, bunimiz ham tortma, ham starterga ham o'tadi. Starterni akkumulyatorda ko'rsatib o'ting degan aka ukalarimizga mana bunaqangi starterdan, akkumulyatordan bo'ladi. Bunimiz 9 amperli, 12 vatli bo'ladi. Bundan tashqari, akalar, bunimiz 220 to'liq tok bilan ta'minlab beradi, ya'ni 5,5 kilovatgacha bo'lgan нагрузка larni bemalol ko'tarib beradi. Bundan tashqari, akalar, buni масла datchiklari bor, ko'rishlar mumkin, mana sariq o'sha масла datchigi chiqqan. Mana bu yerda o'sha lampasi bor. Масла larning kam bo'lsa yoki bo'lmasam ko'payib ketgan bo'lsa yoki bo'lmasa muddatidan o'tib ketgan bo'lsa, mana bu lampasi yonib qoladi, qizil lampasi. Xo'p, akalar, bunimiz ko'rishlar mumkin, garantiyalar bilan qilib beramiz 6 oy. Buni bochkasi 25 litrli bochka oladi va mana ko'ryapsizlar, komplektida mana bunaqangi воронка lari yoki bo'lmasa mana bunaqa akkumulyator zaryadka qiladigani, keyin mana bunaqangi rozetkalarigacha chiqadi, akalar, ключ larigacha bor. Xo'p, buni отмотка sini ko'rishlar mumkin, отмотка si katta отмотка dan bo'ladi. Xo'p, buni kimga shunaqangi движок larimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qila olasizlar. Narxlari va sifatlari bo'yicha pastda nomerlar qoldiraman, telefon qilib xarid qilishlar mumkin, bemalol bilib olishinglar mumkin. Xo'p, bundan tashqari bu движок imiz bilan cheklanib qolmaymiz. Kichkina движок larimiz bor, mana bunaqa 3 kilovatli движок yoki bo'lmasa mana bunaqangi Cameo brendimizga tegishli 3,5 kilovatli движок larimiz bor. Bundan tashqari mana bunaqangi Alfa Grand firmamizga tegishli 3 kilovatli движок larimiz, Smith firmamizga tegishli 4 kilovatli движок larimizdan ham bor, akalar. Xo'p, kimga shunaqa движок lar kerak bo'ladigan bo'lsa yoki bo'lmasa оптом xarid qilmoqchi bo'lsalaring, pastda nomerlar qoldiraman, bemalol telefon qilib xarid qilaverasizlar, akalar.